Veliți! Veliți! Bu veliți savalını bizge katta qo'rg'ondik, sizlar yaxshi tanidigan Hamidulla Hojiyev yuborganlar. Mana shu inson Hamidulla akani 3ta savollardan ajratganmiz. Ana shu savollardan birinchidan o'qishib boshlaymiz. Birinchi savollarni eshitdinglar. Yaponlarni eng sevimli sho'rvasining nomi miso. Fransuzlarniki biabes. Borsh ukrainlarniki. Gazpacho ispanlarniki. Savol xarcho qaysi millatniki? Vaqt ketdi. Biroq xarcho armanlarda. Gruziya restoranida anu xachapuri bilan birga odatda xacho beriladi. Menyu. Balki men yo'q, xarcho ko'rgan arman kelmagandir. Haligi Kavkaz asirasi deb aytadi, xarcho sho'rvani. Qaysi variant to'xtalyapmiz hozir? Siz nima deyapsiz? Gruziya. Men Minyoda ko'rganman deyapman, lekin Jobir aka men bevosita deyapti. Armeniyaga chiqaman. Vaqt tugadi. Temur Mirzayev. Temur Mirzayev. Bu gruzinlarning taomi. Gruziyaning sho'rvasining nomi xarcho, to'g'ri. Bugungi mavzuimiz gruzin taomlari haqida bo'ladi. İkinci savolimizni eshitib ko'ringlar. Gruzinlarning eng mashhur taomlaridan bittasi xachapuri. Uning uchun asosan un, sariyog, tuxum va yana nimadir qo'shiladi. Savol, yana nima qo'shiladi asosan? Vaqt ketdi. Shakarmi? Pishloq, pishloq. Xachapuri oddiy mantida faqat suvliroq. Yegansan-ku? Yo'q, xachapuri. Xachapuri u xinkali bilan adashtirma. Boshqa, boshqa. Xachapuri haqida gap ketyapti, yegansan? Go'sht, go'shtni somaydi-yu, to'g'rimi? Bo'sh bo'sh somaydi. Sog' bo'ladi. Qacha puri. Tuzchi, tuz. Bo'lmaydimi? Mana sabzavotlardan ishlasam. Endi bu to faqat hayotiy tajriba endi. Vaqt tugadi. Hayotulla Rahmon. Hayotulla. Pishloq. Xachapurining o'nlab turi bo'lsa, hammasiga albatta pishloq qo'shiladi. Faqat 1-2 ta turi bor ekan, qisman go'sht qo'shiladi, lekin unga ham baribir pishloq tortiladi ustidan. 3-chi savol. Yana bir gruzin milliy taomi bor. Uni butun dunyoda sevib iste'mol qilishadi. Butun dunyoda bizda ham. Bu taom gruzinlarniki ekanligini ko'pchilik bilmaydi. Biz ham bilmaymiz. Faqat uni nomida bizdagi nomi bilan gruzinlarnikining nomida bitta harf o'zgargan xolos. Savol, u qanday taom? Vaqt ketdi. Tabaka, bu gruzincha taom degan. Tabaka bor-ku. Dovdan tayyorlanadigan. Lavash, lavash, lavash. Lavash turkcha. Mantui degan ovqatdan bor. Tashikni nima deydi? Harfga farq qilyapti. Mana biladigan, ko'pchilik bilmaydi, u xayoliga ham kelmasligi kerak. Piguji degan gruzinlarniki emasmi? Piguji. Lavash kabob. Vaqt tugadi. Shu o'zingizga ayting. Vaqt tugadi. Bilmadim, qayerdadir o'qiganman, aniq eslolmayman, lekin to'g'rimi, noto'g'rimi? Tabaka taomining nomi ham o'zi gruzincha kelib chiqishga ega-da. Qanaqa bitta harf o'zgar, qayerdagi harf o'zgargan deb o'ylaysiz? Endi ularda balki tapaka bo'lishi mumkin yoki shu b harfidagi o'zgarish bo'lsa kerak-da. Odatda shu yerda o'zgarish bo'ladi. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Biz uni ataganda p harfini o'rniga b harfini qo'shib aytamiz. Aslida uni nomi tapaka. Tapaka. Biz esa tabaka deb aytamiz. Turg'un ol.